Assalomu alaykum Artur Shoh obunachilari. Yana bugun haftamizning bozoriga, Urganch ko'na bozoriga geldim. Sizlar bir yandan narx navolarni danishtirib, navolar geldi, navo tozalar, yangiliklar bo'ldi. Shularni bir yandan danishtirib o'taman. Video davomida ko'rib kuzatib boraverasizlar, like, подписка bosishni unutmang. Tamam, boshlaymiz desa. Assalomu alaykum Arman. Salam, barol. Navo yangiliklar bor endi. Nasos'ta Ayta- bayımında yine. Vakum Nasos'ta 300 bin sonuna. Navo, İyi bu taze 600. Ukrayna'nınki. Dum zor çıkaradı. navo. Baltala 150. Boltalar 150 dan. 3 faz, şotçik 100 som. Stipizatör. Sen sonra mı aytama? 80 som. İyi bu vitek hem okat pişiredi hem öyünü kızdıradı. 100 soma vereme. Misropke 150. İşe tuttu. Ütük 50 som. Yana obunachilar. Bular ham ishlab turibdi axir. İşe tuttu emmiş. Ben de şey Birlar Preparatör bu birincisi preparatör 150. Aa. Çöküşü uğradı aylanmaydı. Çöküşü işe tuttu lekin. Drill 100 bu 150. Dastalaring. Destele 5 somdan u 20 som. Gösterip veremem onu. Ana. 20 soma veremem onu. 20 Çöküş. som to'kishlar. Hem Kilosi koparadi. qanchadan bu? 20 som 25. Ava ava. Hem mi koparadı hem mi kakadı. Kilosi qanchadan? Kürüşte 27 30. Gaz balona boladı 27. 20 som. Bende 20. Başka hemmede 30 35. Ava, 27. cho'pchalaring. Çotkele 5 somdan. Bu janob bu parcha mehnat tizimmi? Ne boyu bu? Zakalopka uğradı onu. Qanchadan? 30 soma veremem. Tefal ishimi bu? Tefalla 15 som. Arka 20 bu. Bu 15. Bu ne? Samovar 200. Ava. Elektriski. Mhm. Tikuv mashinang. Kirmaşin Zinger. Nechadan? Nemis'tenki. Ava. Kalın vajdan tikedi 600'de tutma. Soatnang. Saatler 50'den toğ beredi o. Aha. Kalkulyatorni Otlar ming so'm. aytamiz. 30 somu. Har xil narsalar bor. Telefon nomeri aytamizmi? Ulanishlar. 99'luk Ava. 706 73 23. Yana shunday narsalar kerak bo'lsa, ayoq qolib ketgan narsalar bo'lsa, Bular 15 ta. kelib so'rab savdolashib olaverasiz. Assalomu alaykum Harman. Alaykum, alaykum assalom, yaxshimisiz? Nechadan balonlar? Balonlar 80 bo'lsa beramiz. 80 bo'lsa beradi. Kelishadigan yer ham bor. Ava, nechadan berasiz kelishadi? 60 bo'lsa berib beramiz. Aha. Kalonkalar ham kichkina. Balonkalar hammasi 20 ming so'm bo'lsa berib 20 beramiz. ming. Bu janob Bu gaz nasi? Kraynik. nechadan? 40lik. 300 ming so'm. Aha, shpatellaring. Shpatellar 25 ming so'm. Kumush nabor nechadan? Kumush navor 650 deb turibmiz, 600 bo'lsa berib beramiz. Ha, drel nima aytadi bu? Shurpayorni 280 deb turibmiz, bitta kelishadigan yeri bor. Aha, to'kishlaring. To'kishda 30, 40, 50, Yeter. Bu boltani dashlaring bu. bolta 120, 150. Aha. Hey, bu işler Türkiye yok mu? Bu janob voy. Türkiye yok mu? Bu işler Yo'q, yo'q, uni o'zi. Bu janob aka. Bu batareyalar, zaryadchiklar 100 ming, 150 ming. Aha. Drel Original. ishlab turibmi bu? Havo ishlab turibdi. Nechadan? 350 ming so'm. Bularni, bu drellar. Bu sari perforator 500 ming so'm, bergi 200 ming so'm. Bu nechadan? Bu 400 ming so'm. 400 ming so'm. Signallarni ham aytadi. Signallar 15 ming so'm, 10 mingdan bo'lsa. Gantelatib qo'yibmi buni? 30 ming so'm. 30 ming so'm. Buni ham aytadi. Frezalni apparat 300 ming so'm. Shurpatlarni. Shurpoyotlar 100 ming so'mdan. Bu katyol ishlab turibmi? Katyol emas, u aguni gazda ishlaydigan u. Hmm. Suv ochsa darrov gaz yonib qizdirib beradi. Suvni ilsa o'chib turadi gaz. Necha so'm? Ekonomik. 500 ming so'm deb turibdi. Aha. Biz ulanishlar uchun telefon nomeri aytamizmi? 97lik 517 47 48. Yana shu telefon nomeri, telefon so'rayasizlar, qolib ketgan narsalar bo'lsa, ya savdolashib olacak bo'lsangizlar, telefon ochaverasizlar. Ha, bo'ldi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Necha so'm bular? Qaysilar? Payanli lampa. Bular 50 ming so'mdan bular. Ishlab turibdi. Ha? Ishlab turibdi va. Aha. Bu janob. Yani şpris bu yani kran, pran, kamazlar bulardan vaz bu. Ha. 200 ming so'mdan turibdi. Toza narsa yana. Ava. Paketda turibdi. Steplerdan. Stepi 30 ming so'm. Aha. Ya bu signallar var 20 ming so'mdan turibdi. Malda yo'q 10 so'mdan. Aha. Ya bu eşik signallar var yana 30 so'mdan berib turibdi. Ha, to'xta 2 ming so'm ki. Ya bu gazlar var, gaz vazları yana. Go'zal. Ha, var. Bular 15 ming so'mdan. Uchkalarni. Ruchkalar 5 ming so'mdan, 15 ming so'mdan. Ha, Bu to'qni mislab pichoqlar. pichoqlari var, har xil, yani 25 dan bor, 50 ming so'mdan bor. Yani har turli. Ha, har xil Ha, var. Har xil narsalar bor yana. Ya bu janob. Bu iyi bu ya, yani ne dedim. Ola ko'klik. Nechadan? Bu 15 ming so'mdan. Ya bu janob aka. Bu jiklar bu gazi qaytib Nechadan? matni. Avalar 4000 so'mdan bular. 4000 so'mdan. Gaz buzuq bo'lsa uzatib beramiz. Yani yanmaydi olmasa uzatib beramiz orada. Remont etib beramiz. Elden geladi. Telefon nomeri aytamizmi? 91'lik. Ha. 437 40 35. Yana shu telefon nomeri telefon so'rasa qolib ketgan narsalar bo'lsa, keyin Ava. gaz narsalaringizni ham uzatib beradilar buzuq. Ava. Gaz buzuq bo'lsa uzatib beramiz. Ava. Elden geladi. Ha, inshaalloh telefon uraverasiz. Ava. Assalomu alaykum. So'zlang o'zinglar. Armang savdolar bo'lib turibmi? Ha, rahmat haydi. Nechadan bu ishlar? Sok Kulishlar chiqaradi. 20 ming so'm, 15 ming so'm urli chiqdi. Ha, bulanchida. Sovuq chiqaradi 50 ming so'm. 50 ming so'm. Qozonning Hozir 60 ming so'm. 60 ming so'mdan yana. Bu tovonning. Tavan 30 ming so'm. Bular 220 ming so'm. Bu ajdan aka. Bu ya stabilizator tokni bir xil tutadi. Aha, necha so'm? 50 ming so'm. Zinjirni ham aytadi. Zinjir 35 ming so'm. Aha, bankabaklikda onning. 15 ming so'm. 15 ming so'm. Bu necha so'mmi? Ne uni? Ne vardı? Haydi brat görsün. Bu ajdan necha so'mman aka? Bir aytib o'taver ya ne kısa don to'qinlarni ku. Ava. 50 ming so'm. 50 ming so'm. Illa Bu ajdan necha so'm? Kamazni kardan. Necha so'm? Ha balg'arkam. Bu vaz 70 ming so'm. Aha, gaz Gaz balon 200 ming so'm 180 etib beramiz. Ava. Şimdi 50 ming plak va balchilar uchun bu 230 ming so'm. Buni ham gashtirib beramiz. Drill ishlab turibmi bu yozoqchasi? Drill zapchas. Yine bunda demir xiyli bor 100 ming so'm. Ava. Bunda risollarimiz bor. Nechadan? Yine traktorniki, naniki, motorlarimiz bor, reduktorlarimiz bor. Kerak odamlar olsa. Risollarni necha dedik? Risollar 230 240 sotib turibmiz pachkasini. Aha, bolalar ishlab turibmi bu? Balg'arka zapchas Zapcha. 50 ming so'm. Yava bor, Ava. boltalar bor. Gara ekanchidan. Garaycha 40 ming so'm. 180 mingga beraman. Shkiplarni. Shkiplarmi? Shkiplar 70 mingdan boshlanadi. Aha. 70 ming. Bola ekanchidan. Balg'arka rabotchi 250 ming so'm. 250 ming so'm. Qaysi geldi? Balg'arkam? Ava, bolg'ar ekan Balg'arka so'radik. 250 dedim, qaytamiz. Krant bor keyin. Ava. Krantimiz 130 ming so'm. Ava. Bulan. Kamalarimiz 150 200. Projektor nechadan? Projektor 130 ming so'm, 150 ya. 150 da pek 130 beramiz buna. Projektor. Rishot. Antrep qo'shniki Rishotga 100 ming so'm. Aha, motorlarni necha dedik kino mashina? Yaqinroq olib beraymi? Har xil motorlar va ishlab turibdi axir. Motor, ava. Ishlayapti. 600 aytib ko'ramiz, 500, 450, 500 beramiz. Ava. Namını katta motor 11 kilovat 1000 оборот. Ava. Buni ham gashtirib beramiz. Aytilishi 3 million. Reduktorlar bor ana. Nechadan? Arasini nalarda ishlaydi. Bular ham gashtirib beramiz. 2 million, 1,5 million. İçini Beramiz. narsini qarab deyishlarini. Ava. 40 1 31 reduktorlar. Risollarni turishi necha so'm dedik ya? Bunu avval 200 sotib turib edik. Hozir Ava. sal qimmat sotdik. 230 sotib turibdi pachkasi. 230 sotib turibdilar. Bova seli. Prisepniki bu traktor. Ava. Keyin bir telefon nomeri aytamizmi? 94'lik Ava. 941 Ava. 26 95. İş telefon nomeri, telefon so'raverasiz. Keyin buni ham aytadi boqasiz. 15 ming so'm sanmay. Bir motor. Necha so'm dedingiz buni? Farkob 150 ming so'm. Balonlar nechadan? Balonlar 60 dan. Iskasi bilan. Motor necha dedik? 180 nasos. 1,5. Bak Kilovat 1,5. Bachok 150 ming so'm. Yana bir telefon nomeri bor dedingizlar, uni ham aytib o'taylik. 94lik Ava. 315 1092. Mana shu telefon nomerlari, telefon so'raverasiz. Ikki dona nomer aytib o'tdik. Qaysi biri telefon so'rashaverasizlar. Keyin bir og'amizning shunday narsalari bor ekan, hozir ko'rsataman. Yani aparatlar. Ava, apparatlar har xil ko'rinib turibmiz sizlarga. Yine. Har xil apparatlari bor. Shu narsalar sotilar ekan. Mana. Har xil. Yana shunday narsalar bor ekan, bir telefon nomeri aytamizmi qiziqqanlar uchun? 90 93 Ava. 755 24 55. İşte telefon nomeri, telefon so'raverasizlar, shunday narsalari bor ekan qiziqqanlar uchun. Bozorning uchan qismiga kirib oldik. Nechadan bo'lib turibdi bu rakovinalar? Bu yerde rakvinalı 40 binden tutup 100 bine don var. Aha. Bu shisha rakovinalarni. Shisha rakovina tiylari bor uni ana tiylari bilan Aha. 150 ming. Dayralarni ichida. Dayralar bu yerda hozir endi 50 mingdan 50 mingdan tutib 350 yadon bor. Verliklar ichida. Valliklar 80 ming, 70 ming. Bularni ichida Payalni lampalar 120'dan. 120 ming so'mdan yana. Qozon ichida ekan. Kazanla mı? Ava. 90 ming so'm, arkası 100 ming so'm. Yetaveradi. Bu kalpan ichidan bu bo'lcha qalib. Kalıpla danası 25 mingdan. Danasi 25 mingdan. Bu tavalan ichidan bu katta. Ana üstünde yazık koyupman 60 mingdan tutib 300 ming yadon bor. 60 mingdan Razmerine tushsa, bular 40 dan, bu 60 dan yetaveradi shunday. Yana baholar Ava. 205, 225 deb qo'yibdilar. Bular ichidan bu. Birincisi Tureski saz 1 milyon 200. Ava. İkincisi dutar 1 milyon. Ava. Üçüncüsü Karakalpakların dutarı 1 Ava. milyon. Dördüncüsü ana not ne tutar 500 ming so'm. Gitaralar bayına 500 ming, 450 ming, Yetaveradi. 400 ming. Yaxshi gitaralar uyda dedim. Aha. Qiziq bo'laman desalang, bu Ava. ishlab turibmi bolg'achi? Ishlab turibdi. Ichidan. 550 ming so'm bolgarka. Mana 550 ming so'm. Bularning plisoslar. Pulsoslar yine 150 ming so'm, 130 ming, Ishlab ana bo'lsa turibdi, 200 ming ishlab turibdi. Aha. Bularning tankalar ichidan. Tankalar 60'dan. Tankalar 60 dan. Bu choyan kazanmi Yine bu? bu kazan çoyunla yine kichkinasi 150, Yine 250, yine bu 350. Ava. Yine bunda yine 450 10 kiloluk. O'zaqi Ya. bilan ichi. Ocakı bilen 60 ming so'm qo'shiladi. 500 ming so'm bo'ladi. Yana bunda yine zakazlı 15 kiloluk kalın kazanlar. Ava. Yana bu zakazlı 30 kiloluk. Bunu 40 kiloluk 50 kiloluklar ham bor ichida. Ava, skripkalar ichidan. Skripkalar 200 mingdan tutib 450 ming adam. 200 mingdan 450 ming adam ekan. G'ijjak 550 ming so'm. Aha. Qashqar ruboblar 450 500. Baholar yetaveradi. Tarla 2,5. Balalayka yine 200. Bir telefon nomeri aytamiz bilan ishlar uchun. Telefon nomerimiz 91'lik Ava. 430 26 25. Mana shu telefon nomeri, telefon Murojaat so'raverasizlar. etaverasizlar. Shunday narsalar kerak bo'lsa. Kichkinasini 50'ga beraman. Assalomu alaykum, Harmang. Ha, sağ So'ralar Yaxshi Musa. Soatlar yaxshimi? Yaxshi. Yaxshi geldingizmi? Ava. Görünmün getdin Sakobu. Ha, ishlar bilan kelaveramiz. Ha, soatlar yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Bo'lib turibmi? Ha. Qani endi professiylar ko'paldimi endi bosadon? Lakchilar. Ava, azon ko'payib turibdi. Bosib turibdilar. Undan ham ko'proq bossalar ham zo'r bo'ladi. Sen demde gelip görsətişin gerekdi bu yerlarni da. Ava. Aa, bakalana adamlar seni nelerin kütüp oturadı. Kaçan çıkaradı deb. Ava. Yaxshi, boshqa yerli bo'lmasa bir yandan boltalar. Bu baltalar hemmasi nesine razmerine qarab yozilgan. Çöküşler hem yine. Ava. Chilasına qarab yo'radi varing. 130, yana bular 150, 180. Ava. Aka. Chilasına qarab yine. Ava. 4 kilo, 5 kilo yine. Ha, Bunda 8 kiloluk bor yine. Ichidan shu 8 kilo Yine yozilmagan ekan. Ne uchun Ha, yozilmagan? banında ekan. Ava. 300 ming so'm bor ekan yani. Ava. Toshlarni ichidan 270 dan ekan, a? Ava. 6 kiloliklari. Dastani puli qaytaladida. Aha. Dastalarni ichidan dedik. Dastali 40, 35, 30 shuning darxil. Aha. Ava. Bular ne? Bular ham yine yozilgan pullar. 90, 100. Ava. Yani aralar 90, bular 100 dan. Yarg'lar ichidan bu katta. Yarg'lar yine yarım yarg'lar 50 dan berilar 150. Aha. Ava. Uni o'rsa yova geldi yine tuning. Yovani olib berib pul ham yozilgan o'zini. Mana 160 ming Ava. so'mdan. Qaysi bu? 100 ming so'mdan. Qaysi 100, orisi 80 har xil. Onda bor 40 dan 40 40 Bu ichidan. Lomlar 200 shuningdek. Buni Rossiyani nasoslar bor yine. Ikki bossangiz do'ldiradi. Oo, do'ldiradi, oshirib tashlaydi. Ha. Buni ichidan. Bu 550 ming so'm, bu 12 O'choq kilo. bilan ichi. O'choqi bilan shu. O'choq bilan 500. O'choqi bilan, ova. Ha. Yana bunda yana 180 ming so'm, bu ham o'choqi bilan. Ha. Orga 400 ming so'm, bu ham o'choqi bilan. Mangallarni. Mangallar 150 dan. Mangallar 150. Bu O'choqni o'zini ichidan bu. O'choqni o'zi 150 ku. Ha, 150 ming so'mdan. Ova. Choy qaynatadigan o'choqlar. Ichidan bular. Yine kalın listeden tayarlanan abunaçılar. Bu 5 5 yarımlık list bu. Aa, Bu 1 milyon 6lık qaytaladı bu. aa. O aytilgan bilan bayab qaytib beriladi bu. Bunda ayni 650 ming so'm. Yani 650. Sal yuqoriroq. 6lik ham 8lik ham bor kelishiladi. Bunda sumalak qazanlarning nelari bor, o'choqlari. Chiroyli olib keldini. Plan içeri. Bular 4,5lik listdan 1,5 million. 1,5 milyon. Qaytaladi. Kichkina nelerni? Kichkinalar 150, yine bular 80 kirmashini teylari. Har xil bor. Bular har xil 800liki bor, 500liki bor buni. Shuningdek kelishiladi u. Özəniz gəlib soğudlaşıb getərsizlər. Gaplashib ketaveradi. Kazanların içidən bu. Kazalar ular 400, 350. Aha, tavan ne? İkili. Tavanla maytalı. Ha? Tavallar 100'den. Tavanla 100 so'mdan. Yan tərəfə O'sha ish chapkillar ham to'g'ri tuning chapkil so'ra hava ko'rsatib o'ting degan ekan. Hava, Kommentariylarni o'qidingmi? hava, hava. Ha? Hava. Yine Ha. 95 mingdan 100 mingdan. Chiroyli hava. Kattalari bor 220 ming so'mdan. Hava. Yani 200 Bular ming qaytaladi so'mdan. bu netilgan yozilgan pulundan Ha. ama. Puldan Qaytaladi. qo'rqib ey qimmat ekan demang, gəlib sodalashib ketarsan chakalash pullarni. Ha. Ha, balonlar ichidan. Bolalar xil 150, 160 shuningdek. Aha. Bir də har xil kəpkirlər var aynı. Gəlib ketaverəsən inşallah. Yine. Ey bu ikisini bir xil Har xil garelkalar var bir də. Demek asin kopya Yukarıda burada da garelkalar. Güzel, gəlib görüb ola verəsilər. Hər xillarından batıb ketaverəsilər halalarınızdan. Ana, sana çeklənməyin, kəpkirlərimiz dolu. Doğru. Yangı attan yok. Görərəslər özəniz gəlib. Yəni katta-kattalaриndən ham var. Yangının ne? Üç kattasini necha so'm ekan o'shani kattasi kapkirni? Yine bu. Ha, balıklıki mi? Balıklıki 150. 150. Evet. Kemi bor. Ha, qaytib kelishib beradilar. Bu kichkina kazalan ichidan. Bu kichkina kazalar 65 ming. Tankalani. Tankala 45. Tankala 45 mingdan. Evet. Pechkani necha dedik bu? Peşken 150 ming so'm. Pechka 150 ming sepni. Sevine özüne yazılgan. Arkası 450, 600, 650. 450, 600, 650 deyil shunday. Ha. Qarakalar nechadan ekan? Yani ülkeler bular 150'den 100 ming so'madan bor. Yeter, ha. Ben lan bak. Ben. Ha. Bunun yine 16 litrelikler var. 12 litrelikler ham bor. Bular 200'den, bular 100 mingdan. Ha. Yo, prosto original bular ham shuningdek. Endi qopqoqlari keldi buni. Chiroyli qopqoqlardan. Ha. Sumalaka bo'ladigan qozonlar keldi yine. Ajoyib. Sifati yaxshi, garantiyali. Nechada? Bular yine 750, 900 her xil. Bularning arzonlari ham bor keraksa. Bunda 150 litrliklar bor yine. 50 kilolik dedilar. Necha? Necha? Tamam. 1 milyon 300, 1 milyon 200, 1 milyon her xil. Ha, litrine qarab Litrine qarab bahasi bahası shuningdek. Bunda yine tayyor ham bor yine. Chapkiri ocağı bilan beramiz. Yine qopqog'ini ham beramiz. Kelishiladi on narxda lekin. Kelib so'rasalar Nechadan bo'ladi. dedik? Endi 3,5. 3,5 million shu turishang. Ava. Qaytib kelishtirib berasiz agar. Albatta. Ha. Gaz plitalar Gaz bor ekan. plitalar yine 300 ming, 1 milyon. Yani bu 500, 600, her xil 900, 1 milyon 200, 400, 800, arg'ala 350'den şimdi Yetaveradi. yetaveradi ava. Qazanlar, ocaqlar cheklanmagan obunachilar gəlib olib ketaverasizlar. Har xil litrlarni halanti topib beradilar. Ha. Bir də yine har xil qarelkalar bor yine. Nəticədə patolog tatarlar üçün yine özündə jigalkalar amma chiqqattirib yoqib ketaverasizlar. Endi bu traktörün eldini deyilcək ki. Bir jo'ram tashlab ketdim uni. Ava kim oladigan bo'lsa arzonroq narxda beraman. Kamer fakultetidan berli turtdim uni. Tayyor turibdi. Tayyor turibdi, ava. Ko'payadi. Ava 600 ming so'm ikkisi. Ikkisi 600 ming so'm. Ava ikkisini 600 mingga beramiz. Lekin kamerini bir kamerini ikki kamerini puli bu. Pakurchasi ham toza, yaxshi. Ha, bir telefon nomeri aytamizmi? 97'lik Ha. 459 19 77. Mana shu telefon nomerlari, telefon so'rarsa kerak bo'lsa. Qazanlarım var. Ne 250 litrlik. 250 litrlik. Sifəti yaxşı. Çirən Bunda nədir? 200 2 milyon. Bunda 200 litrlik ama yine çırayla çıkan yine. 200 litrliklər. Aa. Sifətinə qaranta. Atpurt gör, bunu atpurt görüp alaverdim. Buna garanti bu. Çala çıkamaz. Çalışqa emas. At vurup alaveradi. Görüb. O ya prosto kazalardan emas bu. Aa. Yəni qayıtıb ötdük. Telefon nömrəni vurub sonra öyrənsək, qayıtıb gəlişdirib verədilər. 300 engilerini alıp. Şimdi bağbanlığın sezonu geldi ki. Ava. Hər xil zənglər var. Ava pullar özüne yazılgan. Yəni 380-dən kəm var, 350-dən, o kiçikənələr 300-dən, 380-dən. Yəni kattalar 420 ming so'mdan ekan yana bunasi. Gəlib alıb ketəverəsizlər özünüz. Assalomu alaykum Arman, sodalar olib tutma. Siz hava rahmat. Baxalarını danışdırıb ötəli indi obunachilarimiz Bo'ldi, uchun. so'rayvering yana. Bolg'archalar 500 ming so'm. Ha, yo'q, kattalar. Hava katta bolg'archa. Bunda EPA bor 300 ming so'm. Garantiya ishlab turibdi. Bunda Wi-Fi'larimiz bor. Bunda rubankalarimiz bor yana top-toza paket var. Ha. 500 ming so'm kelishib beramiz. Unda 300 ming so'm. Buni ham beramiz yana. Lobzik deydilar buni. Pit hava. Ha, bular 300 ming so'mga beramiz buni yana. 150 ming so'm bor, shurpoylarimiz bor, drellar bor 250 ming so'm bor. Garantiya. Payanliklarni. Payanliklar 80 ming so'm bor. Yine hammasi narsa joyida ishlab turibdi, toza paket narsa. Ha. Bunda stabilizator bor yine 220 toshniyat chiqarib beradi. Plisoslarimiz bor. Yine. 300 ming so'm ana beramiz. 300 ming, 250 ming so'm ham beraveramiz. Stabilizator, ha? U ham stabilizator, ava. U 1500 amper u. Nabor ключdan ya bu. Nabor ключ 40 ming so'mga beraveramiz, 30 ming so'mdan kelishib. Motorlarimiz bor yine kichkina charxa temizlasangiz ana o'zlarimiz ham charxatib beramiz buni. Ertang taxlab chiqaramiz ana 150 ming so'mga beramiz. Bu PlayStationmi bu? PlayStation bor, bu ishlab turibdi bu. Sony kompaniyaniki. Cho'tki Necha so'm? narsa. Unda ana televizorlarimiz bor. Televizorlarni ham tushirib o'tadi Shibatda. LG televizor, bilasizlar LG'ni eng qimmat ne zakonni ko'rsatadi neda. Cho'tki variantda ko'rsatadi. Bu 800 ming so'm bu LG televizorimiz. Bularimiz bor, kichkina televizorlarni 80 ming so'mdan beramiz. Xohlovchilar bo'lsa, sotuvchilar bo'lsa, sotchak odamlar bo'lsa, uyindagilar borib uyindan olib ketamiz. Mana kelishib telefon uraverasizlar. Plitlanchidan. Plitani 10 ming, 15 ming beraveramiz. Bizada qimmat narsa yo'q. Kelishib beramiz. Avtomat. Avtomatni 100 ming so'mga beramiz uni. Bunda svarka apparatimiz bor. Bu zakonni ishlab turibdi. Texaniki bu. Texa kompaniyaniki. Resanta pesanta emas, gushchi bu. 4480 neyadon ko'taradi bu. Ava, toza narsa. 800 ming so'mga bitadi. 800 deb turib. Barlarnichidan bu. Sparknikimi bu indi? Bu Cobaltmi, Ha, Sparkmi Cobalt. bilamiz. Uniki bu. 100 ming so'mga beramiz buni. Toza vach qo'yilgan vach emas bular. Plitaki sadonni. Plitcha rezimiz 500 ming so'm bu. Lazerli xili bu. Orasdan keldi, o'zlarimiz keldik. O'zlarimiz shonda ishlatdik. Bunda ventilatorlarimiz bor ana 150 ming so'm. Kansillarni. Chanstirlar 80 ming so'm. Sotuvchilar bo'lsa telefon uraversin, xohlovchilar borib uyini olib ketamiz. Qalpaqlarnichi. Qalpaqlar seylayan 10 ming so'mman bu yanda. Uchqanlar bir ikkisi yani neler tapavermay yurganlar kelaversin. Ha. Bu ish aparat sezoni geldi buni xudo xolasa. Ha. Bu 1 milyon 200 ming so'm. Bu motori netgan taqdiridan liboy bir narsaga ko'taradi. To'g'ri ishlatib ko'rib berib beramiz xohlovchilarga. Pompa necha so'm? Pompani ishi durishini 300 ming so'm beramiz. Ishlat turgan narsa. Hozir buni ham sezoni kelyapti. Chamadonni aytali. 3 chamadonmi? Ha. Bu chamadon kulich dokument solib qo'ymoqingiz ham bo'ladi bu. Ha. Yine. Yine. Shuni bossa yine ochiladi bu. Shun katta net betarasiz. Yine. Mana. Hop ketib yuraveradilar mana. Chekki demirdan tayyorlangan. Va yelam o'xshab ko'rinadi, lekin demirdan tayyorlangan bu. Demirdan tayyorlangan bu. Bir telefon nomeri aytamiz bilan ishlash uchun. Bu. Bunda yine usilator nelerimiz var, yine kolonkalarimiz var. Ha. Telefon nomeri aytamizmi bilan ishlash uchun? Telefon nomer 77lik Ha. 120 35 35. Yana shu telefon nomeri, telefon Hava, bemalol limanda kazanlarimiz var qo'shimcha. Bu taraf ham bizaniki. Ha. Keling. 750 deb 700 ga beramiz. Yine kalın kazan, kuyma kazan bu. Ya, yipkadan emas bu. Arkasında nesi bu yine kalın kuyulgan yeri. Ava. Bunda yine 12 kilolikimiz var. 400 ming so'ma beramiz. Bunda 30 kilolik var. Buna mana 700 ming so'ma beramiz. Bunda Kaspitlarmi? gaz plitalarimiz bor. Xohlovchilar bo'lsa uyinden borib ekitamiz. Ava. Uyine olib borib berish ham dostavka бесплатный. O'zlarimizda mashin bor. Xorazm bo'yicha Chadan любой beri? yerine boramiz. Aa. O'zbekiston bo'ylab boramiz даже. Yine 700 ming so'm, 750, 650 beramiz. Yine bunda yine ko'chaga chiqib o'tirmog'ingizga 100 ming so'm beramiz. Kelib olib ketadiganlar bo'lsa, ana kelib olib ketaversin. Ha. Eshikning oldina chiqib o'tiradilar yozda. Bular karavotlar 150 deb 100 ming so'mdan beramiz bularni. Yine. Nechanda ana ko'raman desangiz yana ham gaz plitalar nelar bor. Daş nechadan bu ishlaradi? Daş 200 ming so'm bu. Necha kilolik bu? Bu 25 kilolik. Ha, 25 kilolik. Hava yine. O bu 800 ming so'm vanna. Kelishib beramiz buni ham. Ha, 800 ming so'm. Hava. Xolodilniklarimiz bor, o'zlarimizdan bor, hozir berdan bor. Hammasini kelishib beramiz. Ava. 1 million Bu gaz 1 milliondan plitasi. 800 mingdan beraveramiz. Uni 200-300 ming so'm bo'lsa ham beraveramiz. Uni o'zi ustanovka etib taxlovchilar bo'lsa ana o'zlari Bular nechadan? 100 ming so'mga beramiz uni. O'zlari ustanovka taxlab bersin uni olacak odam. Baholar o'zini yozilgan o'xshaydi bu. Olib sotadigan odam bo'lsa ana baholar ham yozilgan 750 deb kelishib beramiz. 750 yana 1 million 600 ming so'mdan ekan. Davom. Bular nechadan bu? Bu 1 millionni o'zi bo'lsa beramiz mana. 1 millionni o'zi bo'lsa beradilar yana obunachilar. Hava, xohlovchilar ana telefon olib Nechadan bu? setkani metri 20 ming so'mdan mana. Metri 20 ming so'mdan. Hava, juja baqadan ballonlar setka. Gaz ballonlar 300 ming so'mdan bo'la. Ishlatib turadi. Reduktor, peduktor hamma o'zi bor bularni hava. Motorlar nechadan? Motorlar 100 mingdan tutib 300 mingga don bor. Bunda yana fabrikani, zavodni nasi bor, yana motorniki, tikuv mashinaniki. Onda yana birisi bor biza o'zlarimizdan. Bir tane Gelib 100 ming so'mdan bu motorlarni. Kerakini olib, saylab, netib, xabarlashib telefon uraversinlar. Vam bizani vajlarimiz ana telefon nomerini yozib oldingizda başından ham aytaveramiz yana. 77 120 35 35. Yaxshi, telefon nomeri, telefon raqamimizdan so'rab Uyingizda bo'lsa tovarlar uydan borib olib ketaveramiz. Ilmiy mislaringiz bo'lsa ilmiy mislar ham olamiz. Pullarni telefonda gaplashaveramiz. Qolib ketgan narsa bo'lsa zangiz telefon so'rab so'rab olaverasiz. Sarinchaklarimiz ham bor. 500 ming so'mdan berib turibmiz bularni. Bolani o'zim yozga yaqtirib Ova, o'zi ham cho'tkiz o'tilgan xillari pastniki narsa garantiya. Buzilsa narsa kelib yana o'zlarimizga zo'ttirib ketaveringlar. Dostavka hammasi бесплатный, любой yere Xorazm bo'ylab boramiz. Savdolashib olaverasizlar obunachilar. Bo'lmasa o'shada videolarimiz yakunlaymiz obunachilar. Shu yerdan ko'rib o'tirgan hamma подписчикimizga rahmat. Toza kelganlar like, подписка bosishni unutmang. Hamma xayr.